İslam'da insanın dünya ile alakası. İslam, başka dinlerden fark kılgan halde, ruhi ve maddi taleplerge ortaça adalet bilen karaydı. O, insanga maddi menfaatlerden ve lezzetlerden doğru yol bilen faydalanışını men kılmaydı. Kur'an-ı Kerim'in köp günü ayetleri ruhi ve maddi menfaatlerini bir dek görüşke çakırdı. Allah Ta'ala Kasas Suresi'de وَبْتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ اِلَيْكَ degen. Yani وَاللّٰه senge bergenlerse bilen ahiretini izlegin. Bu dünyadaki nasibini hem unutma. Allah senge yakşilik kılgeni dek sen hem yakşilik kıl. İslam, Müslümanlarga türlü ziynetler ve menfaat, lezzet ata kılgucu nerselerden akılana faydalanışga ruhsat bergen. Allah Ta'ala A'raf suresinde eytedi. Ya bani Adama khudu zinetekum inde kulli mescidin ve kulu ve şrabu ve la tusrifu. اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِف۪ينَ قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللّٰهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا خَالِسَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ Yani, ey Adem balaları, her bir ibadet çağda o zinetinizni alin. Yeb için ve israf kılmayın. Çünkü o zat israf kılıvçilerini sevmez. Sen, Allah öz bendelerge çıkargan ziynetlerini ve pakize rızklarını kim haram kıldı, deyip eyd. Ular hayatı dünyada iman keltiredigallerge, kıyamet günüde ise fakat özlerige hastır, deyip eyd. Allah Ta'ala, mu'minlerinin bu dünya ve ahiret nesillerini koşup dua kılışını ge yollagan. Bu hakkında Bakara suresinde kuyudakiler aytadı. فَاِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللّٰهَ كَذِكْرُكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ اَشَدَّ ذِكْرًا فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنًا وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنًا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ أجر ibadetlerinizni ada qilib bo'lsangiz, Allohni xuddi otalaringizni eslagandek, balki undan ham kuchliroq eslang. Odamlardan ba'zilari Robbimiz bizga bu dunyoda yaxshilik bergin dedilar. Va unga oxiratda nasiba yo'qdir. Va ulardan ba'zilari Robbimiz bizga bu dunyoda ham yaxshilikni, oxiratda ham yaxshilikni bergin va bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ana o'shalarga qilgan kasblaridan nasiba bor va Alloh tez hisob qilguvchidir. Alloh taolo Maida surasida aytadi. Ya ayyuhallazina amanu لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون أي إيمان كرتر قلر الله سيزغى حلال قرغان پاك نرسلرن حرام قلمانيس Haddingizdan oshmang. Albatta Alloh haddidan oshuvchilarni sevmas. Va Alloh sizga rizq qilib bergan halol pok narsalardan yenglar
o'zingiz ishongan Allohga taqvo qiling. Mulohaza qilinsa, shu oyatda Alloh taolo o'zi halol qilgan narsadan odamlar o'zlarini olib qochishini haddan oshishlik deb ta'riflamoqda. Bu esa ruhiy va moddiy tabiatdagi odil yo'ldan chetga chiqishlik demakdir. Qur'on moddiy manfaatlarni tushuntirib berib aytadiki, Alloh yer yuzidagi barcha narsalarni inson manfaati uchun yaratgandir. Baqara surasida shunday deyiladi. Huvallazi xalaqakum ma fil ardi jami'an. U sizlar uchun yer yuzidagi barcha narsani yaratgan zot. Josiya surasida quyidagilar aytiladi. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ وَسِزْغَ أَسْمَانْدَغِ نَرْسَلَرْنَا وَيَرْدَغِ نَرْسَلَرْنَا هَمَّسِنُ اُسْ تَمَانُدَنْ بُيْسُنْدِرُبْ قَيْدَ أَلْبَتَّ أَنَا شُنْدَ تَفَكُّرْ قِلَدِغَنْ قَوْمُ اُچُنْ آيَات بِلْغِلَرْ بَرْدُرْ Shu ikki oyatda inson moddiy olamning sultoni ekanligiga ochiq oydin ishora bor. Bu esa Qur'oni Karimning mo'jizalaridan biridir. Chunki bu haqda 15 asrdan avval hech kim so'z yuritmagan. Inson dunyodagi ko'p narsalarni o'z manfaati uchun bo'ysundirib olganini da'vo qilayotgan bugungi kunda aytishimiz mumkinki, Islom bu narsani hammadan oldin kashf qilgan. Va bu haqda insonlarga bashorat berib, ularni olg'a chorlagan. Shu haqda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom aytadilarki, La ruhbaniyata fil islam. Islomda tarki dunyochilik yo'q. Chunki tarki dunyochilik salohiyatli kishilarni o'zidan boshqalarni o'ylamaydigan qilib qo'yadi. Ular ibodatxonalarda berkinib olsalar, Dunyoning ishlari salohiyatsiz, fosiq, yomon fikrli kishilarning qo'liga o'tib qoladi. Haqiqatni aytganda, islomdagi ruhiy va moddiy talablarga teng qarashlik inson hayotiga mos va zarur narsadir. Alloh taolo insonni faqat moddiy manfaatlar orqasidan quvadigan yoki faqat ruhiy ibodatlar bilan mashhur bo'ladigan qilib yaratgani yo'q. Balki Har ikki tarafga ham hojat tushadigan va har ikki tarafni to'g'ri boshqarib borsa, kamolga yetadigan qilib yaratgan. Haddan tashqari ruhiy narsalarga berilib ketishdan ko'ra, o'rtacha holatda bo'lish inson jamiyatiga mos narsadir. Bu ta'limot faqat Islomda bor xolos.